Demek hazır sizler bilen kanday kılıp asosiy oku boyunca, yani asosiy okunu eslatıp ötaman main access deyilerdi ve çaptan önge karıp giderdi. Aynen bana şu asosiy oku boyunca elementlerimizin joylaştırışını kurup ötamız. Bunun için justify content degen flexbox'un özünü attribute'u var ve bunun kuyudakice kıymetler var. Default halette bu flex start deyimiz. Flex start. O'zgartiraman, hech narsa bo'lmaydi. Xo'p, default holatda, ya'ni degan so'zni bilmasligingiz mumkin. Oldingi darslarimda doimiy ravishda aytib boraman. Bu kodga oldindan yozib qo'yilgan qiymat. Doimiy ravishda shunday bo'ladi. Flex deb display flex deganimizdan da yo'q. Xo'p, flex direction row va flex start degan qiymatlar ana bu ikkita attributga berib ketilgan bo'ladi. Aynan mana shularning o'zlari default holatda yozib qo'yilgan kodlar hisoblanadi. Va biz bunu o'zimizning xohishimizga qarab o'zgartirib olamiz. Misol uchun flex end deydi. Ya'ni flexni oxiridan olib kel. Bu yerda e'tibor beramiz, logout bu yoqqa kelib, demak, bu tarafdan boshlandi. Agar biz o'rtaga olmoqchi bo'lsak, center deymiz. Va Containerimiz bo'yicha o'rtaga kelib qoldi. Demak, justify content qabul qilish mumkin bo'lgan yana bir nechta qiymatlar mavjud. Bular space around, space between va space evenly. Space between dan tekshirib ko'rishni boshlaymiz. Bu elementlarni ikki chetga yopishtirib qo'yadi-da va orasida qolgan joyni bo'lib o'rtada elementlarni qo'yib chiqadi. Bu yerda mana bu qolgan joy İkide elementini, mana bu profile elementini iki çetiga joylaştırılıyor. Eğer törtte element bölse, bu avtomatik ravishda qolgan joyni bo'ladi da orasida elementlerini qo'yadi. Space around. Space around har bir elementni, umumiy bo'sh qolgan joyni elementler soniga bo'ladi da o'sha elementler son elementlerni atrofida aniq qiymat qoldiradi. Misol uchun mana bu yerda keling bir 20 piksel joy bo'lsa, mana bu yerda ham 40 piksel bor, chunki bunda buning hisobidan 20 piksel, buning hisobidan 20 piksel joy qoladi. Va yana biri space evenly. Bu demak, har bir elementler orasida aniq bir joy qoldiradi. Misol uchun bu yerda 15 bo'lsa, bu yerda ham 15, bu yerda ham 15, bu yerda ham 15. Demak, mana shunday qilib joylashtirish amalga oshirilar ekan. Buni margin paddinglar bilan qilaman desangiz, juda ham qiyin va murakkab kodga aylanib qoladi. Demak, bizga space around bo'la qolsin. Demak, mana shunday qiymatga ega. Hozir elementlarni umumiy ravishda qanday qilib joylashtirishni ko'rib o'tdik. Keyingi darsimizda esa har bir elementni ixtiyorimiz bo'yicha qanday qilib joylashtirishni ko'rib o'tamiz. Albatta, justify contentning barcha qiymatlarini o'zingiz Visual Studio Code'ga yozib, kiritib, tekshirib ko'ring. Videolarni birin-ketin ko'rganingiz sayin bu bilim sizga kirib qolmaydi miyangizga. Albatta, qo'lingiz bilan yozib, sinab ko'rib, ko'zingiz bilan ko'rganingizda, demak, uni o'rganishingiz ancha oson bo'lib boraveradi.